abrorning tog'asi fozil kirakash qarindosh urug'larining nazarida dunyoda bitta o'zi pahlavonlarday gavdali har bir mushagi xodaday xodaday keladi mo'ylovdor enasi xolchopaning opaning aytishiga qaraganda yigitlik paytlari narigi mahallalik bittasi bilan yoqalashib qolgan u, achchig'iga chidamay shartta qorniga pichoq tiqvorgan va shu ko'yi 10 yil qamalib chiqqan Chiqdi-yu, o'sha o'zi, ozi o'tirgan bo'kada qolib ketdi bo'kada ham hech kimga so'zini bermadi urganni urdi surganni surdi boylik to'plash ilinjida bo'ldi abror tog'asidan qo'rqadi chunki o'ylab qadam bosmasa o'ylab gapirmasa urdi xudo tog'asi bir ikki tepki yoki yengilroq tarsakini undan ayab o'tirmaydi ha jiyan armiyadan kelganinga bir oydan oshdi shu yoqda bir kirakash tog'am bor edi borib ko'rayin demaysana bachchag'ar abror darvoza hatlab ulgurmay tog'asining kutilmagan dag'dag'asidan turgan yerida toshdek qotib qoldi nimaga indamaysan armiyaga borib ham sal yurakni baquvvat qilmabsanda yigit degan hadeb shalviravermaydi kel bir bag'rimga bosaychi abrorga shundan keyingina ki jon kirdiyu so'riga o'tirishgach asta sekinlik bilan maqsadga ko'chdi tog'a siz bilan maslahatlashay deb kelgandim enam uylanasan deb hech qo'ymayapti to'ppa to'g'ri yigit kishi vaqtida ola xurjinni bo'yniga ilsa kam bo'lmaydi endi biz shunday o'tib ketdik xolos fozil aka afsuslangandek pas yerga jim qarab qoldi xotinlardan ko'ngil qolgan jiyan ha qani o'zingdan gapirchi birontasini topdingmish qilib. Yo'g'i, enam o'zi topsa kerak abror uyalib teskari qaradi e enang o'ziga o'xshaganidan topadi bo'lmaydi kelinni o'zim topaman senga ertaga enangga borib ayt dasturxonni ko'tarib kelaversin bukaga bu gapni eshitib abrorning yuragi beixtiyor dukkillab ketdi nahotki tog'asi unga shu qadar mehribonlik qilsa qaniydi hammani ham shunaqangi tog'asi bo'lsa u azbaroy sevinganidan ovqat ham yemadi uzkun tog'asi va'da qilayotgan go'zal kelishgan sarvuqomat kelin haqida o'yladi shu ko'yi tunni ham mijja qoqmay o'tkazdi abror haqiqatdan kerak bo'lsa bunday mehribon tog'aga bir umr poyi patak bo'lishga ham hoziru nozir edi halchi opa ham oshib toshib ketgani yo'q birovlarning kirini yuvib ko'rpasini qavib zo'rg'a kun ko'radi bu ayol ro'shnolik ko'rmadi qiynalib ketgan paytlarida ko'nglini ko'targan ham shu yolg'izgina norasidasining borligi bo'ldi bir so'm topsa yarmini bolamning to'yiga deb asiradi endi bo'lsa bolalikdan bemehr bo'lib o'sgan fozil akasi kutilmaganda jiyanini uylantirishga tushib qolsaya xudo xayrini bersin ishqilib to'y ham bo'ldi halchi opa to'yning ertasi kuni choy ichib o'tirib goh yangi kelin mo'tabarga goh qovoq uygancha uzoq uzoqlarga tikilib qolgan o'g'liga termildi abrorning avzoyini ko'rib negadir yuragi g'ash tortdi nimjongina nimjonginaydi bolam o'yladi u fozil kirakash yotgan uyga xavotir aralash qarab qo'yarkan biror yeri og'rib qoldimi nima balo deb o'yladi halchi opa hoy abror senga nima bo'ldi halchi opa nihoyat toqati toq bo'lib o'g'lining yelkasidan ushlab o'ziga qaratdi biron yering og'riyaptimi nima o'ylanib qolding abror javob berish o'rniga asta o'rnidan turdi -or ena tog'am uyg'ondimi uyg'ongandir nima edi gapim bor iye qanaqa gap menga ham aytchi yo'q bu sizga aytadigan emas erkaklarni gapi halchi opa og'zini ochgancha qolaverdi abror esa bu mahal tog'asining bosh tomonida cho'k tushib o'tirardi tog'a sizga bir gapni aytmoqchi bo'lib kirgandim nima gap ekan o'sha kuyov bola qani kanı... fozil kirakash astoydil boshlab olgach abrorga ma'noli ko'z tashladi keliningiz mo'tabar qiz chiqmadi nima fozil kirakash ko'zlari ola kula bo'lgandek o'rnidan turib ketdi bunaqangi bema'ni gapni qayerdan topa qolding qayerdan topardim abror lablari iyaga asabiy titrab teskari qaradi juvon ekan-da o'shaningiz shunaqa degin fozil kirakash beixtiyor boshini egib burchakdagi stolni asabiy cherta boshladi ha bo'pti qovog'ingni berma. qiz chiqmasa osmon uzilib yerga tushmaydi u bir birpas o'ysurib oldida jiyaniga yaqinlashib yelkasidan mahkam tutdi kichkinaligida otdan yiqilib tushgan mo'tabar shundan bo'lsa kerak siz bilarmidingiz abror dam hayrat dam nafrat nazari bilan tog'asiga tik boqdi e menga bunaqa qarama tirrancha. uylangan senu men qayoqdan bilaman endi gap bundoq bu to'g'rida birovga og'iz ocha ko'rma eng asosiysi xotining yengiltak emas men kafil abror fozil kirakashning oldidan ancha ko'ngli ko'tarilib chiqdi ammo mu'tabarga tikilgan sayin yuragi g'ash tortib tishlari g'ijirlayverdi kambag'al odam shirin so'zning gadosi bo'ladi abror ham tog'asining keyingi kunlardagi xush muomalasidan so'ng barcha qayg'ularni har qalay yelkasidan oshirdi yaxshi kunlar kelishiga umid qildi ayniqsa fozil kirakash ularning hammasini bo'kaga ko'chirib ketishi abror uchun ham halcji opa uchun ham ayni muddao edi chunki u yoqlarda yer ko'p kengchilik sal jonni qiynasa boyib ketish hech gap emas mo'tabar qiz chiqmagan bo'lsa demak tog'asi to'g'ri aytgan afsuski abror yo'q nafaqat u halchi opa ham hatto ayni haqiqatdan fozil kirakashning haqiqiy basharasidan bexabar qolishdi negaki mo'tabarning otasi fozil kirakashga turmadagi eng yaqin og'ayni edi katta bir mushtlashuvda qattiq kaltak yeb qazo qilgach sal o'tmay ochiqliqqa chiqqan fozil kirakash qizni go'yoki o'z himoyasiga oldi aslida bu buyog'i erkakchilik ustiga ustak u chiroyli yana yetim qolgan o'zi yoqtirgan bu qizni he yo'q be yo'q, abrorga olib berish ham bejiz emasdi o'z rejalari bor edi biroq yigit qurmag'ur mo'tabarni bir daqiqa yolg'iz qoldirgisi kelmaydi qizo'lgur ham qachongacha sog'intirib yuradi xudo biladi bu ablahni narigi paykaldagi tarvuzga qorovul qilib qo'ymasam bo'lmaydi shekilli ko'nglidan o'tkazdi u bir kuni har tugul mo'tabarning qo'yni bo'shaydi qamoqda yotganimda bir marta xabar olishga yaramagan singlimni ham izzati bitti. ishini qilsin deb o'yladi fozil kirakash fozil kirakash bir ikki kun deganda hammasini hal qildi endi old tarafi qirga ulanib ketgan hayxotdek hovlida yolg'iz mo'tabargina aylanib yurardi erga tegdim deb eski qadrdonlarni unutvorish ekanda fozil kirakash mo'tabarni zarb bilan ichkariga tortar tortarkan sersoqol yuzlarini quloqiga bosdi sog'inib ketdi-ku odam yo'q qo'yib qo'yvoring nima qilyapsiz endi erim bor yaxshi emas. iye bu nima deganing qizaloq kim seni erlik qildi menmi bo'yningdagi tilla zanjir kimniki barmog'ingdagi yonayotgan ana bu uzukchi men atayin gap so'zdan qochaylik deb shunday qildim-ku, ahmoq qiz qolaversa qorningdagi bola ham aytgancha ikki oylik bo'lib qoldi yov mo'tabar kutilmaganda yig'lamsirab orqaga tisarildi qanaqa ikki oy uch oy bo'lyapti qo'rqib ketyapman qornim chiqib qolsa nima qilaman e shunga shunchami vahima qilaverma hammasi yaxshi bo'ladi faqat meni aytganimdan chiqsang o'lasan uqdingmi fozil kirakashning ortiq sabri chidamadi shartta eshikni ichkaridan qulfladida mo'tabarni bag'riga bosdi shu topda katta bir paykalga urug' qadayotgan abror hamda halchi opaning ikki xayoli tezroq boyish boyish va boyish edi fozil kirakashni turmi ham keyingi hayotu ba'zi ba'zidagi kattalarning nasihat o'gitlari ham odam qilolmadi yomon edi yomonligicha qoldi ayniqsa abror buni bilmagan ekan xotinining qorni to'ylariga bir yarim oy to'lmay ko'tarilib qolgach bu ham yetmagandek kichkinagina adirqishloq odamlari ularni negadir barmog'i bilan ko'rsata boshlagachgina bildi eng yomoni tez tez qusayotgan tunlari besababdan besabab erining uzatilgan qo'llarini siltab tashlayotgan keyingi kunlarda qovoq uyishdan bo'shamay qolgan mo'tabarni kuzatgani sari yuragidagi noma'lum shubha tobora oshib borar ayniqsa bir ikki o'g'rincha ko'z urishtirishganini o'tgan hafta ishdan qaytganida mo'tabarning qo'lidan ushlab qo'yganini ko'rgandan beri tog'asidan gumon qilardi nahotki xotinim umid bilan bir yostiqqa bosh qo'ygan odam shunchalikka borgan bo'lsa o'ylab o'ylarining so'ngiga yetolmasdi u nahotki xiyonat qilayotgan bo'lsa nega to'yimizga hech qancha bo'lmay qorni ko'tarilib qoldi bunaqa paytlarda qanday yo'l tutish kerak nahotki tog'am bilan sen menga to'g'risini ayt vaqt o'tgan sari joni halqumiga kelib qolayozgan abror bir kuni xotinini suquvga oldi nega qorning ana bunaqa ko'tarilib qoldi nega xudoning bergan kuni qusganing qusgan nima uchun meni yaqiningga yo'latmay qo'yding axir ikkixat xotinlargina shunday qiladi-ku. mo'tabar shu topda ko'ngli ag'darilib turganiga qaramay eri tezroq ishga ketishini istar fozil kirakash kelib qolishidan erining oldida o'ziga tashlanib qolishidan qo'rqar o'zi ham sezmagan holda baqirib darhol o'zini tashqariga urdi yo'qoling nima nima deding kim yo'qoladi to'xta dedim voy dod kim bor yordam bersalaringchi o'ldirib qo'yadi hozir deb baqirardi mo'tabar mo'tabarning sochini tutamlab endigina yerga bosgan abrorning ko'zlari ro'parasida to'satdan paydo bo'lgan tog'asiga tushib battar jumbishga keldi qo'yvor uni haqqing yo'q mo'tabarda abror xotinini qo'yib yubordi ammo orqasiga dast o'girilib qo'liga yo'g'on bir xoda oldi ha bu bilmaydi ko'rmaydi devdingmi ishga ketgan boraman u, qo'yniga kiraman devdingmi ker qani qanday kirarkansan o'ldiraman sen ko'r namakni so'yaman hozir afsuski fozil kirakashning pichoq tutgan qo'llari xoda zarbidan shalvirab qoldi abror esa uning duch kelgan yeriga urar yugurib hovliga kirgan qo'shni erkaklar jazavaga tushgan yigitni ha deganda ushlab qola olishmasdi voy qo'lim voy belim ushlasalaringchi uni fozil kirakash jon achchig'ida to'g'ri uchastkavoyga chopdi abrorni biramallab to'xtatishdi mo'tabar bo'lsa allaqachon o'z uyiga yashirinib ulgurgandi har qalay militsiyalar kirakashning kimligini bilganlari uchunmi unga quloq tutib o'tirishmadi aksincha tinch yurmasa yana panjara ortiga qaytib qolishini aytib popsa qilib qo'yishdi lekin bo'lib o'tgan janjallardan so'ng ona bolaga qiyin bo'ldi ayniqsa halchi opa nomus azobi alam iskanjasida qolib adoyi tamom bo'layozgandi orqasi qiyshayib ichiga kirib ketgan kalishini bazor sudragancha o'g'lining ortidan ketib borayotgan achchig'ini bosolmay tishlari g'ijirlab g'ijirlab qo'yayotgan abrorga gohi göğx, gohida o'g'rincha qarab qo'yardi oyijon abror aka qumloq yo'l holdan to'ydira boshlagan halchi opa tanish ovozni eshitib istar istamas orqasiga o'girildi o'ttiz qirq metrlar chamasi narida mo'tabar harsillagancha yugurib kelardi nima deysan unga javoban qichqirdi halchi opa hammani tiriklay ko'mib bo'lib nimaga yana orqamizdan chopasan mo'tabar ularga yetib olgach bir muddat bo'g'riqib hansirab turdi ko'zlaridan esa betinim yosh duvullardi oyijon jon oyijon hech bo'lmasa siz tushunsangizchi u yaramis meni bolaligimdan qo'rqitib kelgan nima desa aytganini qilishga majbur edim o'ldirib yuborishdan qo'rqardim abror akamga ham majburlab uzatgan qilib yurgan ishlarini odamlar sezib qolishdan cho'chigan men ayol bo'lsam qo'limdan nima keladi bu gaplarni eshitishni ham istamayotgan abror mo'tabarga nafrat bilan tikildi unda nega ilgari indamading manjalaqi men ishga jo'natib o'sha iflos şey ikkalang aish qilgansan bilaman anavi qorningdagi ham o'shaniki kechiring abror aka ke. men sizni baribir yaxshi ko'raman nima yaxshi ko'raman men esa yaxshi ko'rmayman nafratlanaman sendaqalardan bildingmi orqamdan dumga o'xshab ergashma bor o'ynashing kutib qolgandir qo'shmozor bo'llaring bor yo'qol dedim hozir tosh bilan boshingni yoraman yo'q hech yerga ketmayman sizdan ayrilishni istamayman qo'y bolam kutilmaganda oraga tushdi halchi mayli yursa yurar nima bo'lsa ham nikohdagi xotiningda kechirim so'radiku hartugul bechora qayerga ham borardi adashgandirda esi kirib qolar bir kun ena bu nima deganingiz shuncha boshimizga axlat to'kib yana yonma yon ketsinmi mayli jinni bo'lma kiradi insofga yo'q ovozining boricha qichqirdi abror titrab qaqshab bormaydi borsa baribir o'ldiraman uni esingizda bo'lsin mo'tabar baribir ona boladan ajralmadi u bir kunmas bir kun abrorning o'zgarishi ilgaridek yumshoq tabiatli yigitga aylanishidan baxtli bo'lishidan umidvor edi ular qosh qoraygandagina beadad qirlikning qoq o'rtasida hech kimi yo'q o'tov ro'parasida to'xtashdi abror kechasi hamma uxlagandan so'ng sekin o'tovdan chiqdi tashqarida muzdek shabada esar allaqayerdan eshaklarning beo'xshov hangrashi bot bot eshitilib turardi u siri o'zini bosolmadi mo'tabarning yana enasi bilan yonma yon yotganini o'ylagani sari jahl otiga minaverdi shaytonga zo'r beraverdi men bu qanjiqni baribir o'ldiraman asabiy shivirladi u keyin anavi fozilni so'yaman hammasini hammasini o'ldiraman qanjiqni aldab tashqariga olib chiqsam enamga sezdirmasam bo'ldi abror oyoq uchida ichkariga kirdi-da, beozorgina xulayotgan mo'tabarni turta boshladi eshityapsanmi tur Tursang-chi. tashqarida ochiq havoda yotamiz mo'tabar erning titragan qo'llarini badanida tuyib dast o'rnidan turdi nima qayerga tashqarida deysizmi meni kechirdingizmi abror aka ha kechirdim ko'rpani olginda yur qum ustiga o'rin to'shalgach abror noiloj uyquga ketishini kutish niyatida xotinining yoniga yotdi mo'tabar esa eri bunchalik tez yumshashini kutmagani uchunmi ancha vaqtlardan beri ilk bora uning yelkasiga boshini qo'ydiyu ishonib ishonmay ko'zlarini yumdi yo'q uzoq uzoq gaplashib yotmoqchi bo'ldi avvaliga faqat birinchi bo'lib gap boshlashga negadir yuragi dov bermadi oradan biroz vaqt o'tdi ena men o'ldirib qo'ydim odam o'ldirib qo'ydim pichoq qani ha mana ena chiqsangizchi men uni o'ldirib qo'ydim endi o'zimni o'ldiraman milisasiga bormayman bormayman yarim kechasi kuchli qi qiyqiriqni eshitib jon holatda tashqariga chiqqan halchi opa o'zi ham bilmagan holda mo'tabarning jasadiga yopishdi voy sho'rim qurib qoldi voy endi nima qilaman hoy jinni nima qilib qo'yding nima qilib qo'yding qayt dedim qo'lingda nima balolar ko'tarib olding ahmoq bo'lma qayt halcji opa qorong'ida u yoqdan bu yoqqa telbalarcha shataloq otib chopayotgan abrorga yeta olmadi. ko'z ochib yumguncha kuchli xirillash keldi qumloq tarafdan keyin yer qip qizil qonga bo'yaldi abror o'zini o'zi so'yib qo'ygandi er xotinga bo'kaning o'zida mo'tabarning qizlik uyida janoza o'qildi farzand dog'ida kuyib ketgan <imitation> halchi opaning jinni bo'lib qolgani yu ikki yoshning jasadini ham unutib katta ko'chada bosh yalang uzoq uzoqlarga behol qo'l siltayotganini ko'rgan borki hamma yig'ladi faqat yig'layotganlar orasida fozil kirakashgina ko'rinmadi hurmatli tinglovchilar kanalimizda yanada qiziqarli videolar chiqishi uchun videoga layk like bosishni unutmang barchangizni oylangizga tinchlik xotirjamlik ishlaringizga baraka bersin hayotda nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz Alloh niyatingizga yetkazsin